Plastikada eng qisqa vaqtda eng samarali natijaga ega bo'lish mumkin bo'lgan operatsiya turi bor. Bu qaysi operatsiyaligini bilasizmi? Videoni oxirigacha ko'ring, bugun batafsil gaplashamiz. Bu operatsiya turi baqbaqa liposaksiyasi. Bilasiz, bizga ko'pchilik murojaat bilan keladi, ya'ni ayollarimizda dahanos sohasida juda ko'p ortiqcha yog'lar shakllanadi. O'rangan ayolimizlarda ham bu yog'lar tashqariga chiqib qolib, xunuk estetik holatga olib keladi va ayollarda bu noqulaylikni keltirib chiqaradi. Bizda bo'lsa bu amaliyotni bor yo'g'i 10-15 daqiqada o'tkazib beramiz va sizni muammongizni bittada xalos qilib beramiz. Bu amaliyot og'riqsiz. Nega? Chunki mayda teshikchalar orqali uchi to'mtoq bo'lgan kanyulalar yordamida biz bu yog'laringizni to'liq olib berish imkoniyatiga egamiz. Shuning hisobidan siz jarayonda ham og'riq sezmaysiz va operatsiyadan keyin ham og'riq hissiyoti sizni bezovta qilmaydi. Operatsiyani reabilitatsiya davri ham juda qisqa, o'rtacha 1-2 haftani tashkil qiladi. Va operatsiyadan keyin albatta siz ma'lum bir massaj kursini olishingiz kerak, chunki jag' konturlarimiz yanada ideal holatga kelishi uchun massaj albatta yordam beradi. Sizda agar shunaqa muammolar bo'ladigan bo'lsa, xavotir olmang. Buni yechimi albatta bizda bor. Bemalol profilimizga ham o'tib natijalarimizga baho bering. Ma'lumotlarimiz sizga qiziq bo'ldi degan umiddamiz. Bunaqa qiziqarli ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun profilimizga obuna bo'ling. Bundan da qiziqarli ma'lumotlarni albatta sizni oldinda kutib turibdi. Hammaga rahmat.